fuqaroning shartnoma to'loviga homiylik qilinadi. Nima, sud o'kirib qo'ygan uyga? Ha, bor. Ha, endi ular chiqarib yuboryapti ekan. Ali, kirmaysan, yashamaysan deb. O'shani olib borib mahalla bilan birga kelishib turib, ularni o'sha mayli endi yashayman desa o'zlari yashaversin. Ularga joy berish kerak-da. Qo'qon shahridagi prezident xalq qabulxonasida Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonovning qabuli o'tkazildi. Fuqarolar muammolari yuzasidan shahar hokimi yirik korxona va idoralar rahbarlariga qo'ng'iroq qiladi. Kimnidir ishga joylash, kimgadir moddiy yordam ko'rsatish kerak. Ma'rufjon Usmonov murojaatchilar dardini o'ziga yaqin olib, o'zi uchun so'raganda iltimos qiladi. Masalani hal etmay qo'ymaydi. Shahar hokimligiga shartnoma masalasi bo'yicha murojaat qilgandim. Bugun mana shu murojaatim ko'rib chiqildi va ijobiy tomonga hal qilindi. Men minnatdorman. Bugungi qabulda ham fuqarolarning uy-joy sharoitini yaxshilash, ijtimoiy masalalar, moddiy yordam ko'rsatish borasidagi ko'plab murojaatlarini ijobiy hal etish choralari ko'rildi. Joyida hal etilmagan masalalar bo'yicha mas'ullar biriktirilib, shahar hokimining nazoratiga olindi.